har qanday uyni ostonasidan ichkarisi qandayligini bilish mumkin. Aeroportlar esa davlatlarning ostonasi hisoblanadi. Mutaxassislar tomonidan ishga tushganidan buyon Osiyo qit'asida eng yaxshi aeroport unvoniga Singapurdagi Changi aeroporti sazovor bo'lib kelmoqda. Mazkur aeroport Singapurning Changi nomli rayonida joylashgan bo'lib, uning hozirgi kundagi hududi 13 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Ushbu aeroport haftasiga 4340 ta samolyotni 80 liniya bo'yicha qabul qila oladi. Jahonning 59 mamlakatining yirik aviakompaniyalari bilan hamkorlik qiladigan Changi aeroportida 13 mingta ishchi xizmatchi faoliyat olib boradi. U Singapur iqtisodiyotini o'zagi hisoblanib, hukumat g'aznasiga yiliga 4,5 milliard Singapur dollari miqdorida daromad keltiradi. Changi aeroporti 2012 yilning o'zida 38 million passajirga xizmat ko'rsatgan. Ushbu yirik aeroportda hozirgi kunda 4 ta terminal mavjudligi uning qanchalik yirikligini ko'rsatadi. Changi aeroporti 1981 yilda ochilgan bo'lib, unda har yili qayta qurish ishlari olib boriladi va har safar yangi qurilishlar va yangi o'zgarishlar qilinadi. Changi aeroporti nafaqat Osiyoda, balki jahonda ham mijozlarga xizmat ko'rsatish borasida yetakchi o'rinlarni egallaydi. Unda mijozlar uchun gigant basseyn, bolalar uchun dunyoning turli mamlakatlari ertaklarini o'z